Hammaga salom bolalar, bu bilan Verity modini o'ynaymiz, mazza qilib Verity modini o'ynaymiz. Kanalga obuna like va подписка lar bosib qo'yinglar, iltimos bolalar. Endi birinchi videom подписка qo'yinglar, iltimos bolalar. Kanalga obuna bo'lishingizni umuman chiqmasin. Bugun Verity modini o'ynaymiz, o'sha mashhur bo'lgan. Hop, oldimizda коробка turibdi. Biz buni ochamiz. Ey, urib yubordim. Ey, men nimaga urding sen, yaramas bola? Ha, yaramas. Urma meni, mayda to'pi. Og'riydi jog'im axir meni. Men bir odam jonzotman. Hay, bo'ldi, uraverma meni qaytib, ey. Qaytib urganingni ko'rsam uyalmaydi lekin. Ursa bo'lar ekan buni. Yaramas sassiq ursa bo'ladi buni. Orqamdan ham yurar ekan. Mana biz daraxt chopib kuchayib olaylik, qani, ketdik. Daraxt chopamiz mazza qilib, daraxt. Xo'p, daraxt chopamiz. Выживание qilish kerak endi nima? Выживание qilamiz. Так, endi выживание. Xo'p, daraxt chopamiz. Bola, короче, daraxtlarni chopib tashlasak нормально bo'ladi. Daraxtni chopib выживание qilib chetga bo'ladi hammasi. Mana buni qo'lga olmasmikan, a? Qo'lga olib ko'raylikchi. Yo'q, yomon yo'q, qo'yma meni Verdi. Men seni o'ldiraman. Ye, o'ldirdi meni yaramas Verdi. Verdi. Qani endi Verdi? Verdini topolmayapman bolalar. Verdi qayerda? Verdi. Verdi qayerdasan? Ey Verdi. Verdi, men seni topolmayapman, qanisan Verdi? Verdi. Verdi qani bu? Mana meni yurgan joyim. Lekin Verdini o'zi yo'q bu yerda. Verdini qidirishimiz kerak. Axir Verdini endi topgandim, nimaga urdi uni o'zi? Endi o'lib ketdim. Endi uni topish kerak. Topmasak ham bo'lmaydi bolalar. Verdi, qayerdasan yaramas Verdi? Nimaga o'zi meni o'ldirding? O'ldirmasang yursang bo'lardi-ku axir. Yaramas Verdi, uni topishim kerak. Uni topishim, qayoqlargadir qochib ketgan yaramas Verdi. Men seni baribir topaman Verdi. Hozir kech tushmasdan uni uy qurishim kerak. Hali uy qurishga lutim ham yo'q. Avval Verdini topib olaylikchi. Keyin uyni o'ylab ko'rarman. Hop, qaraysan Verdi, Verdi. Daraxt ustidan qarasam ham yo'q. Mana bu sariq narsa nima? Yo'q, gul ha. Hammasi gul. Hamma sariq narsani Verdiga o'xshataveraman. Mayli. Ana bu yerda sigir ham yuribdi. Pastga tushishim kerak. Pastdan qidiraman uni men. Verdi qayerdasan? Verdi. Verdi qayerdasan? O'zi nimaga ham men seni urdim, a? Nimaga o'zi qochib ketding mendan? Mana shu chegarada yo'qmikan, a? Hop. Hoppa. Chiqish qiyin bu yerdan ham. Bitta shu yerdan chiqa olmasam, a? Давай, давай. Hoppa. Uncha qiyin bu yerdan chiqish, ey. Nimalar qilyapman men o'zi? Ha, Verdi qayerdasan? Nimalar qilmoqchiman men? Bitta shu yerdan chiqa olmayotgan bo'lsam, a? Yana Minecraft yermanmish. Qani, qani. Давай, давай. Давай, chiq, chiq bo'ldi, chiqib oldim, ey. Salomat chiqib oldik. Verdi hali ham yo'q, ey. Nima qilaman endi? Verdini qayerdan topaman men? Ha, topaman. Kuchuklar yuribdi bu yerda. Ha, ovqat kerak menga, ana bu tovuqni o'ldirib olishim kerak. Qani tovuq, mana tovuq. Shuni o'ldirib olishim kerak. Ha. Qarasa, aka. Ma, yaramas. O'ldirib oldim, yaxshi. Endi yaxshi bo'ladi hammasi. Avval esa Verdini topib olishim kerak. Verdi hech qayerda yo'q. Verdi qayerdasan, ey? Verdi. Verdi yo'qsan hech qayerda. Men bitta urib qo'ydim, endi nima qilasan? Bu yerda o'g'ri bor ekan, men eshitdim. Yo'q, bu yerda juda ham ko'p zombi bor. Ketish kerak. Yo'qol. Qoch bu yerdan, juda ham ko'p zombi. Qochdik. Qochdik, bu yerda juda ham ko'p zombilar bor. Bo'ldi. Ha, tepaga chiqaylik, chiqamiz. Tepaga chiqib olaylik. Ha, boyagi короче, topish kerak. Verdini topishim kerak. Mana bu emasmi? Yo'q, bu jo'ja bu. Bu Verdi emas bu. Hop, bu yerda ham o'g'ri bor. Bilmaganim ma'qul. Hop, Verdini topishim kerak. Verdi qayerdasan? Verdi. Qayerdasan axir? Verdi. Verdi hozir kech tushib qolsa yomon bo'ladi, lekin balki kechqurun kelar. Qayergadir qochib ketgandir. Hop, meni izlayotgandir balki. Nimadir ko'rindimi? Ha, mayli. Ko'zimga ko'rinib ketyapti bolalar. Tez Veritini topmasam bo'lmaydi axir. Veriti menga judayam yordam tegadi balki. Hop. Qani ekan endi u Veriti? Veriti qayerdasan? Veriti qayerdasan? Veriti qayerdasan? Veriti, mana shu sigirni o'ldirib olay. Judayam kerak. Man yaramas sigir. Yo'qol bu yerdan. Bo'ldi. Veritini topishim kerak. Tezroq Veriti. Veritini tezroq top. Kech tushmoqda. Hali men Veritini topganimdan nahotki bitta urgani shuncha qochib ketdingmi? Bitta qo'y ham bor ekan, qo'yni ham o'ldirib yuborsam bo'ladi. Mayli, qochib ketdi. Hop bolalar. Ha, like ko'proq bosib qo'yinglar, iltimos, Veritini topishim kerak. Veriti qayerda o'zi? Veriti. Orqamda kim turibdi bolalar? Bu aniq Veriti, o'sha meni o'ldirgan Veritining maxluqi bu. Bolalar, bu hozir shunday qaraymanda yugurib orqamga qaramay qochaman bolalar. Qani 1 2 3 yugur. Yugurdik, ketdik, yugurdik. Bola yugurdik. Creeper ana kelyapti. Kelyapti Veriti, qoch. Yugur. Creeperga nima bor bu yerda? Voy, jonim kam qoldi. Yur, davay. Qoch uka. Iltimos, qoch ket. Iltimos, qoch. Qochdi. Qoch uka. Qochdik. Tez qochish kerak bu yerdan. Bu yerdan qochib ketish kerak. Qoch. Kelmayaptimi? Yo'q, kelmayapti. Yo'qoldi. Yetib qoldi, men qochib ketdim. Uyga chiqib olay. Hoppa. Skelet, qoch, skeletni otib qo'ymas. Skeletni otib qo'ymasin men. Ana, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Iltimos, like va podpiskani bosib qo'yinglar. Iltimos bolalar. Iltimos. Yo'q. O'sha yerda. U tayyorlanyapti. U mana orqamda turibdi. Like va obunani bosib qo'yinglar, iltimos. Bolalar. Like va podpiska, podpiska ko'ringlar. Yo'q. Verdi.